Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, aziz brifing ishtirokchilari. O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi bugungi mamlakatimizda olib borilayotgan karantin davrida o'zlarining zimmasiga yuklatilgan barcha topshiriqlarga sidqidildan yondashib o'z faoliyatlarini davom etmoqda. Shu kunlarda Mudofaa vazirligi faoliyati bilan, shuningdek harbiy xizmat bilan bog'liq bo'lgan qator savollarga javob berish uchun murojaatlarga javob berish uchun ushbu ma'lumotlarni sizlarga yetkazishni o'zimizga lozim deb topdik. Fuqarolarimiz tomonidan harbiy xizmatchilar faoliyati bilan bog'liq bo'lgan qator savollar kelib tushgan. Shulardan jizzaxlik bir fuqaromiz o'zlarini farzandlarini 27 yoshga to'layotganligi va mana shu aprel oyida uni 27 yoshga to'lgandan so'ng muddatli harbiy xizmatga chaqirilishi yoki safarbarlik chaqiruv rezerviga chaqirilishi davom etadimi degan savolni qiziqib so'raganlar. Bu fuqaromizga quyidagicha javob beramiz. Haqiqatan ham karantin tadbirlari davom etayotganligi munosabati bilan bugungi kunda Mudofaa vazirligidagi ichki faoliyatimiz hamda chaqiruv tadbirlari ham qator o'zgartirishlar kiritishga to'g'ri keldi. Fuqaromiz 27 yoshga to'ladigan bo'lsa, albatta karantin tadbirlari nihoyasiga yetgandan keyin ushbu fuqarolarimiz muddatli harbiy xizmatga yoki safarbarlik chaqiruv rezerviga chaqiriladilar. Bu masalani hal qilish bo'yicha qator chora-tadbirlar ko'rinib kelinmoqda. Ikkinchi savolimiz ham Jizzax viloyati Baxmal tumanidan yuborilgan bo'lib, unda o'g'illari Qurolli kuchlar akademiyasiga hujjatlarini tayyorlaganliklari va bugungi kunda mudofaa ishlari bo'limlariga murojaat qilganida ularni hujjatlarini o'rganilayotganligi, qachon chaqirilishi noma'lumligi haqida murojaat qilgan. Natija qanday bo'ladi, imtihonlar haqida ma'lumot berishingizni so'raymiz deb murojaat qilganlar. Haqiqatan ham O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasini, O'zbekiston Respublikasi Oliy harbiy ta'lim muassasalariga tanlash tartibi va qabul qilish qoidalari to'g'risidagi nizomiga muvofiq ushbu oliy ta'lim muassasalariga qabul qilishni birinchi bosqichi fevral va mart oylarida, ikkinchi bosqichi aprel va may oylarida o'tkazilishi haqida ma'lumot bergan edik. Bugungi respublikamizda davom etayotgan karantin tadbirlari munosabati bilan ularni chaqirish muddati ham biroz ortga suriladi hamda mudofaa ishlari boshqarmalari, tuman mudofaa ishlari bo'limlari orqali albatta nomzodlarga yetkaziladi. Harbiy bilim yurtlariga qabul qilish imtihonlari ushbu qo'shma qarorlarga muvofiq iyul oyida shuningdek 5-yil kuniga o'tkazilishi belgilangan edi. Agar karantin tadbirlari nihoyasiga yetgandan keyin o'zgartirish bo'ladigan bo'lsa, albatta mudofaa ishlari bo'limlari orqali yetkaziladi. Shuningdek, yana bir savol, karantin sababli chaqiriluvchilar qoldirilgan edi. Harbiy xizmatni o'tab bo'lganlar nima bo'ldi? Ularni qaytishga ruxsat beriladimi? Deb Sanjar ismli fuqaromiz murojaat qilgan. Mamlakatimizda koronavirus epidemiyasi bilan bog'liq holat yaxshi tomonga o'zgargandan so'ng harbiy xizmatga chaqiruv ishlari davom ettiriladi. Muddatli harbiy xizmatni belgilangan muddatini o'tab bo'lgan harbiy xizmatchilarimiz ortiqcha ushlab qolingan yo'q va o'z uylariga yuborilgan. Bir oylik xizmat pulini to'lab qo'yganlar nima qilishadi? Karantin qachongacha cho'zilishi noma'lum bo'lsa, biz pulimizni qaytarib olsak bo'ladimi deb murojaat qilgan bir fuqaromiz. Buni avvalgi savolda ham aytib o'tdik. Ya'ni mamlakatimizdagi ushbu karantin bilan bog'liq bo'lgan tadbirlardan so'ng harbiy xizmatga chaqiriladilar. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2003 yil 22 fevraldagi 99 sonli qarori bilan kiritilgan nizomga muvofiq bu xizmat turi uchun to'langan pul badallari quyidagi holatlarda, ya'ni fuqaro harbiy xizmatga yaroqsiz deb topilganda va unga tibbiy mehnat ekspertizasi komissiyasi tomonidan
yaroqsiz deb topilgan bo'lsa va 27 yoshgacha birinchi, ikkinchi va yoki uchinchi guruh nogironligi berilgan holatda, shuningdek safarbarlik chaqiruv rezervi xizmatchisi vafot etgan holatda hamda maxsus hisob raqamiga yangilashib yoki ortiqcha pul badallari o'tkazilgan holatlarda pul badallari belgilangan tartibda qaytarib beriladi. Navbatdagi savolimiz, harbiy xizmatga tibbiy ko'rikdan o'tib bo'lganlarning natijalari karantindan keyin ham o'z kuchida qoladimi yoki boshqatdan o'tish kerakmi? Tibbiy ko'rikdan o'tish natijalari o'z kuchida qoladi, ammo amaldagi me'yori huquqiy hujjatlar, ya'ni mudofa, ichki ishlar va favqulodda vaziyatlar vazirliklari, Milliy gvardiya va Davlat xavfsizlik xizmatining 2019 yil 3 apreldagi qo'shma qarori talablariga asosan funksional tekshiruv va laboratoriya natijalari faqat 3 oy davomida o'z kuchida qolishi mumkin. Agar tibbiy ko'rik o'tgandan so'ng 3 oy o'tgan bo'lsa, qaytadan tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi. Navbatdagi savolimiz, koronavirus bilan karantinda bo'lganlar kasallikni yengil formasida tuzalib chiqsa, keyin harbiy sohaga qabul qilinmaydi degan gaplar yuribdi. Shu rostmi? Koronavirus bilan og'rib o'tgan, kasal bo'lgan barcha shaxslar uchun hech qanday cheklovlar yo'q. Nafaqat harbiy sohada, balki boshqa sohalarda ham xuddi shunday hech qanday cheklovlar mavjud emas. Karantin paytida harbiy xizmatchilar joylardagi homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markazlari bilan hamkorlik qilyaptimi? Albatta, buni Oynay Jahon orqali ham muntazam berib borilyapti. Bugungi kunda harbiy xizmatdan qaytgan hamda harbiy xizmatga saralab olingan, lekin shu kungacha harbiy xizmatga ketmagan nomzodlarimiz ko'ngilli ravishda joylardagi mudofa ishlari bo'limlariga murojaat qilishib, bugungi kundagi mana shunday xayriya tadbirlarida faol ishtirok etmoqdalar. Ular asosan aholi gavjum to'planishi ehtimoli yuqori bo'lgan joylarda, bozorlarda, ko'chalarda, xonadonlarda, ko'p qavatli binolarda karantin dezinfeksiya ishlari uchun o'zlarining hissasini qo'shib bormoqdalar. Pandemiya davrida harbiy xizmatchilar tomonidan qon topshirish aksiyasi ham o'tkazilganligi haqida eshitdim. Shu haqida batafsil ma'lumot bersangiz. Darhaqiqat, bugungi kunda harakatlanish cheklangan, chegaralanganligi munosabati bilan ixtiyoriy donorlarda o'sha qon topshirish markazlariga borish bo'yicha imkoniyatlari ancha murakkabliklar tug'ilganligi sababli qon olish donorlar masalasida qator mavjud muammolar bor edi va harbiy xizmatchilarimiz tomonidan ko'ngilli ravishda hamkorlikda yaxshilik inson hayoti omili shiori ostida donorlik aksiyalari ishtirok tashkil etildi va bunda harbiy xizmatchilarimiz faol ishtirok etishdi. Buning uchun harbiy xizmatchilar joylardagi qon topshirish markazlariga kelib, sog'liqni saqlash tizimi mutaxassislarining joylardagi vakillaridan iborat ko'chma qon olish guruhlari harbiy qismlarda ham bo'lib, aksiyalarda ishtirok etishni xohlagan harbiy xizmatchilardan qon oldilar. Buning uchun harbiy qismlarda barcha zarur shart-sharoitlar yaratib berildi, tegishli talablarga rioya qilishni ta'minlandi. Shuningdek, qon topshirgan harbiy xizmatchilarning salomatligi ham doimiy nazorat qilib turildi. Navbatdagi savolimiz, pandemiya sabab fuqarolarni muddatli harbiy xizmatga yuborish tadbirlari kechiktirilgan edi. Saralashdan o'tgan va komandaga tushgan chaqiriluvchilar nima bilan band? Yuqorida aytib o'tganimizdek, bugungi kunda ixtiyoriy o'zlarini xohishi bo'lgan komandaga tushgan nomzodlarimiz o'sha joylardagi shahar tumanlardagi mudofa ishlari bo'limlariga murojaat qilib, bugungi xalqimizga xizmat qilish uchun o'z ixtiyorlari bilan istaklarini bildirishib, joylardagi o'sha dezinfeksiya ishlarida faol ishtirok etib kelmoqdalar. Mudofa vazirligi harbiy xizmatchilarini pandemiyani bartaraf etish va karantin davridagi faoliyati nimalardan iborat bo'lyapti? Avval biz xabar berganimizdek, Mudofa vazirligi harbiy xizmatchilari bugungi kunda karantinga olingan hududlar, blokpostlar hamda dezinfeksiya ishlarida faol ishtirok etib kelinyapti. Va shu munosabat bilan yaqinda yana bir alohida o'quv, maxsus taktik o'quvlari boshlandi va bugundan e'tiboran shaharlarda, tuman
viloyatlarda ushbu o'quvlar o'tkazilyapti. Mudofa vazirligi, ichki ishlar vazirligi, favqulodda vaziyatlar vazirligi, milliy gvardiya hamda hokimliklarning obodonlashtirish boshqarmalari vakillari ishtirokida joylarda ushbu o'quv mashg'ulotlari o'tkazilyapti va dezinfeksiya ishlari amalga oshirilib kelinyapti. Maxsus taktik o'quv mashg'ulotlarini o'tkazishdan ko'zlangan maqsadlarni aytib o'tsangiz. Darhaqiqat ushbu taktik o'quv mashg'ulotlari kompleks ravishda o'tkazilyapti va bu yerda bir necha idoralar va tashkilotlar ishtirok etyapti. 18-aprel kuni Toshkent shahrida ushbu o'quv maxsus taktik o'quvini boshlanish arafasida Mudofa vazirligi, Favqulodda vaziyatlar vazirligi, Ichki ishlar vazirligi, Milliy gvardiya hamda shahar obodonlashtirish boshqarmasi vakillari sektor rahbarlari bilan birgalikda ko'rgazmali mashg'ulot o'tkazildi va bundan ko'zlangan maqsad maqsadli ravishda yuqori samara bilan dezinfeksiya ishlarini amalga oshirish, kuch va vositalarini teng taqsimlash hamda bu yerdagi texnik maxsus texnikalar va shaxsiy tarkibni imkoniyatlarini samarali taqsimlashga qaratilgan edi. Va ushbu ko'rgazmali mashg'ulotlarda 50 ga yaqin avto quyuvchi stansiyalar, 300 dan ortiq dezinfeksiya apparatlari va shaxsiy tarkib Mudofa vazirligining radiatsion kimyoviy biologik muhofaza qo'shinlari, sanitariya epidemiologiya nazorat markazi va shahar tuman obodonlashtirish boshqarmalari bo'limlari vakillari ishtirok etdilar. Navbatdagi savolimiz dezinfeksiya ishlarida qanday vositalardan foydalaniladi va bu tadbir respublika bo'ylab o'tkaziladimi? Albatta, ushbu maxsus taktik o'quv respublikaning barcha hududlarida, harbiy okruglarda qo'mondonlar boshchiligida o'tkaziladi. Mashg'ulot davomida butun dunyo tajribasidan kelib chiqib, gipoxlorid, natriy bioaktiv xlor, superxlor, javild kabi dori vositalari aralashmalaridan kimyoviy suyuqliklar tayyorlashda e'tibor qaratish lozim bo'lgan masalalar ham o'rganib chiqildi. Ma'lumot o'rnida aytish joizki, mazkur kimyoviy aralashmalar o'z tarkibida 50% aktiv xlorni saqlaydi. Bu hech shubhasiz barcha turdagi zararli viruslarni yo'qotish uchun imkoniyat yaratadi. Shuningdek, bugungi kunda Mudofa vazirligi qo'shinlari mamlakatimizda amalga oshirilayotgan barcha tadbirlarda faol ishtirok etmoqda va barcha qo'yiladigan vazifalarni bajarishga tayyor. Yana ma'lumot o'rnida shuni aytish mumkinki, Mudofa vazirligi muhandislik qo'shinlarining maxsus texnikalari bugungi kunda tomorqachilikda suv muammolarini hal etishda ko'maklashish uchun viloyatlarda o'z faoliyatini davom ettirmoqdalar. Jumladan, hozirgi kunda Navoiy viloyatining Karmana tumanida Mudofa vazirligining muhandislik texnikalari tomonidan quduqlar qazish, skvajinalar, suv chiqarish bo'yicha ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Hurmatli yurtdoshlar, Mudofa vazirligi qo'shinlari o'zlarini zimmasiga yuklatilgan barcha topshiriqlarni sadoqat bilan, chin ko'ngildan barcha kuch va vositalarini safarbar qilgan holatda yurtimizni bunday sinovli kunlardan muvaffaqiyatli yengib o'tishi uchun doim tayyor. E'tiboringiz uchun rahmat.